singillarimiz, muxlislarimiz. Sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. To'g'risini aytsam, 2 yil mobaynida konsert bermaganman, lekin har safar muxlislarimga men va'da beraman, jonli ijroda konsert beraman. Va'da beraman, beraman, lekin va'dam ustidan turmadim. Lekin bu yil, xudo xolasa, meni ko'rib turibsizlar, 100% jonli ijro sizlar uchun. Rahmat. Kelganingizga katta-katta rahmat. Sağ bo'ling. Ketdik. Jana jatla na masuchlanam na satara ke bolam menga bir borib bu kulib bu sahar sabab berishini kutaman qancha tulasanim bo'ldi mana do bir bo'lib kechalar ko'chalar osmotar yuragimga qillay ko'zlaringni satar ora borib bu balon chora siglasan bo'ldi mana qaro pardozim nozim yuragim nimtalam kelma qo'larim so'rar ko'zlarim yana so'raylar fido bizu bliski shirin shirin Ko'z uchganida men sevgi tunlar menim bin tomoqali Mani yonim amba Qarasharim amba Yurish turishan Yuragim mani to malasi Mani yonim amba Qarasharim amba Yurish turishan amba Yuragim mani to Yuragimni esad onda sonda bir farklige Bala onda men mehamosu kodoru canligim Bağlama bayra Bitti bor bilen bu borusu kozlarım gitara Yuragim seni deyiş içi bombaması yana Dege artı içi bir bomoli bombası çiş yana Bağlama bayra Pardozum nazım yuragimin umtelem Gel kolarım sorar Kozlarım yana zor aylar Şırın şırın sonda karaman Ko'z uchganida men sevgi gullab meni min tomoqali
دستم تا بوزد هنه یعنه تو فلان او خوشگاه آرخ جان گیرم یخشه بلنده مخرین ایسه خرمم باب سم باب مزاله یه چه منه تو میده جودن از اله بلن یخ منو بدرمه خوب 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 دیمه گینه یا ما دخش ماز ما یخش کرگرم چون گازیومه من بگو ما من یارم هم با قنه سرم هم با جور سور سرم هم با جور اگه ما زار بولده بارم
yuzlarim kipriklarda sochlarimda qon sensiz hayotimga kelmaydi bahor dardlarim yashirib chekkanimda o'zim sen bo'lmasang kutganim bekor yomg'ir yoq kulmadi yarim sog'inch to'ldi yil bo'ldi zolim kunlar yonib oxirida jonim meni qalbi zor bo'ldi Помоги мне, помоги, мое дело.
чувства опускают нас на глубину. Как забывать так, чтобы навсегда? Но мы опять слова любви пустим по проводам. Да, не идеален никогда им не был. Пора любовь мою и гложет внутреннее эго. И я, возможно, холоднее снега, но мои мысли лишь о тебе, я знаю, где бы я не был. Рассвет, не рассвет, зачем мне этот мир, если в мире тебя нет, скажи. Еще сколько лет, вся моя жизнь тянется, как пленка старых кинолент. Рассвет, не рассвет, зачем мне этот мир, если в мире тебя нет, скажи. Еще сколько лет, вся моя жизнь тянется, как пленка старых кинолент. Помоги мне, помоги, мое небо. Полюбила я чужие сердца. Помоги мне, помоги, мое солнце навсегда.
Yürek iş andı şunday adamga Şerin soğuk
берген вода, наход вода болып олмадым. Йо кеткен рең бітті, жарген наход болмадым. Сәрі вичтан дегенлері тосып болмадым. Алам. Ештілмә япты! Наход вода болып олмадым. Йо кеткен рең бітті, жарген наход. Сәрі вичтан. Рахмет.
Я вас тоже люблю, спасибо. Я хочу на эту сцену сейчас пригласить. Вау, это моя подружка с Казахстана приехала, спасибо. А мы тогда в Казахстане для Мухлиса. Рахмат, спасибо, дорогая. Очень приятно. Сейчас я хочу пригласить на эту сцену дорогого мне человека. Я когда была маленькая, всегда хотела спеть с ним дуэт. И моя мечта сбылась. Приглашаю на сцену Рашида Халика! Көңілім сұрады бомбом, еркелетеді бомбом, ерімай кетші күндізінді саны болғарам бомбом, майыс қарашы бомбом. Қызмат көрсеткен артист Раштеке Халиков. Енді бұл сахнаға мен өзімнің шәкіртімді тәрбиелеп қоймақшымын, өзімнің үкем Ямин! Рахмет. Bu gün bulan, vaktin afa düşlerden, bölge uçken damlarını, koran yok ol.
bilar dugona edilar ibada hayota ham mehru vafoda bir don edilar bir don edilar zilola valola allora unicora dugona edilar dugona edilar ibada hayota ham mehru vafoda bir don edilar bir don edilar Ustozim Munisa Rizayevani konsertlarida chiqib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat aytib qolaman. Sizlarga ham rahmat, sog' bo'linglar. Bravo. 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 Yarvardis. Yamin qarsanglar bilan keling. Dizayn jamoasi. Kapitas keling. Erkak, erkak. Dugonalar degan qo'shiq aytibsiz. Gap yo'q edi. Yoqdimi? Ha, sir. Yarashdi. O'zingizga yarashdi. Ben sana gitsem şu an mesela. Munis Mujik sen şu an mesela. Şagirt diyen olur böyle değil mi? Dacı Munis Şagirt denen Mujik değil mi? Doğru. Yemin diyeniz şu mudur? Ha, öyle mi? Yemin. O sizi o kaçan çıkarmışsam, yemin çıksın, yemin çıksın diyeniz kabul ediyorum abi. Ha, şu böyle mi? Ha, bunlar nazar tutuyordum ha? Lakin stilli yorupsuz. Ha, gap yok. Bitti, nasıl ki o siz buldum. Şunda bosi ham qarsa kela. Yamin janoblari. Chiroyli qarsinglar. Dizayn janoblari. Rahmat. Harakat toping. Ijodingizga ijod. Assalomu alaykum. Mana shu ajoyib koshonaga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar, Munisa Rizayevani ashaddiy muxlislari. Balkon! Yaqin. Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan, birinchi qatordan boshqa qatorda o'tirmaydigan san'atkorlar xush kelibsizlar. Va albatta, assalomu alaykum deymiz shu birinchi qatordan tashqarida o'tirganlar. Balkon, assalomu alaykum. Ne, siz birinchi qator bilan salomlasha olmaysizmi? Endi ularga bilet bersangiz, salom ham bermaysan. O'yin to'g'risi, yo'l kirasiz, pullar berish kerak edi balki ular olsa. Gul otishib bermaymiz, bo'lmasa xafa bo'lmasin. Yo'q, bo'ldi. Hazil, san'atkorlar o'zlariga shu ish hazil qilaman. Va albatta assalomu alaykum tanish bilishchilik qilib biz bilet kirib xohlagan joyda o'tirganlar. Gap bo'lsin kana. Hurmatli xonimlar va janoblar bilasizlar, har bir konsert dasturini o'ziga yarasha bir homiysi bo'ladi. Bugungi sizlar tomosha qilib o'tirgan mana shu ajoyib konsertni ham bosh homiysi bor. Shunday ekan, o'tirgan mehmonlarimizni barchalarini diqqat e'tiborlarini sahnamiz markazidagi monitorga qaratishlarini iltimos qilib qolamiz. Murat Buildings, eng zo'r kompaniya, eng nima deydi, qulay uylar. Rostrasa uy kerak menga ham shunga. Shunga maqtadingiz. Maqtab qo'ying. Rostrami, bugungi mana shu kechamizni bosh homiysi Murat Buildings kompaniyasi Munisa Rizayevani ashaddiy hamda omadli muxlislarini bir quruq qo'l bilan qaytarolmaslik niyatida bugun ajoyib bir sovg'a tayyorlab qo'yishgan. Ha, demak bo'lmasam mana shu sovg'ani topshirishimiz kerak. Nima qilamiz? Birinchi navbatda hozir kelinglar sahnaga Murat Buildings yo'q, kompaniyasining xodimlarini chaqirsak. Birinchi bo'lib. Mayli, Murat Buildings. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, qadamlar bilan. Xodimlarga qarshi chap turamiz o'rtoqlar, qarshi. Assalomu alaykum, kelinglar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Muhtaram tomoshabinlar. Murat Buildings jamoasi nomidan
sizni bugungi konsertda ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandligimizni izhor etsak. Ajoyib xonanda Munisa Rizayevaning jonli konsertiga o'z hissamizni qo'shganimizdan shodligimiz beqiyos. Gap yo'q. O'zbekiston qabul yo'llari sizlarni qo'l berganimizdan bag'oyat xursandmiz. Yo, esimga tushib ketdi. Murat Buildings to'yxonasining boshlovchilari. Ахват. Добрый вечер, дамы и господа. Мы рады вас приветствовать на живом концерте Мунисы Ризаевой. Как вам известно, Мурат Билдингс строит счастье, дарит счастье. И сегодняшний день у нас, конечно, не исключение. Давайте приступим. Давайте приступим. Хоп-хоп, я больше не перенос. К чему приступим? Азар. К барабану приступим. А, к барабану приступим. Приступим, Калилик. Азар, харчили, да? Mana shu yerda turgan baravallarni aylantirib, baxtli chipta egalarini aniqlab olamiz. Birinchi bo'lib qatorimi, akajon? Qator. Marhamat. Aylantiring, yaxshilab aylantiring, bosham aylanib ketsin. Chipta chalmaydi. Voy. Balkon 3-chi qator. Voy. 3-chi qator balkondagilarga qarshi chalinglar. Faqat shoshilmasin. Ha. Shoshilmanglar, o'z joyini aniqlaymiz. Aylanib kishilar faqat. Qarash yo'q. Aylanib keting. Zo'r demana. 20 ming so'mga bilet olib, sovg'a olib ketadi. Yo'q, yo'q. Bekorga omadli deyilmadi-da, qarang. Joyi qanaqa? 19-chi joy. Bormi? Bormi? Balkon 3-chi qator 19-chi joy. Qani, ketaymi? Ovozingiz. Balkon 3-chi qator. Bormi bilet egasi? Yo'q bo'lsa ayting. Yo'q ekan. Bormi? Bor, uyda qolayapti. Ya, o'zi 3-chi qator mana qaranglar. 1, 2, 3 bo'ladi. 19-ta chiqmaydi menimcha. Boshqa tanlashimiz kerak. Nega chiqmaydi? Mana qaranglar. 1, 2, 3. 10 ta bu yoqda, 10 ta bu yoqda bo'lganda 19-si chiqishi kerakmi? Yo'q, bu yoq hisoblanadi. Kelinglar, bundoq qilamiz. Navbatdagi bilet sohiblarini aniqlab ko'ring. Joyi boshqasi. Ular kelgan. Joyi. Yo'q, qator emas. Qatori? Ular bor ekanlar, yo'q deyshtir, hech kim. Yo'q, bor deyshtir. Bormi? Birinchi yo'q, yo'q deyshtir. Yo'q. Joyi boshqasini tanlang. 10 ta joy bo'lsa. Hop. Ichiga qo'yaman mana boshqatdan. 66 chiqyapti-da, endi balkondagilar xafa bo'lishi kerak emas, joyi aniqlash kerak ekan. Balki 6 marta sana olib chiqamiz. 85 yo'q, to'g'ri sanasiz. Shu birinchi turgan raqamini olsak bo'lmaydi, 10-tanchi. Qanaqa topamiz biz? Hammasini ochib ko'ring. 50-chi joy. Yo'qmi? Bizga farqli. Bormi 52 keling. Bor ekan 52 joy. O'g'il. Yap. Voy! Sekin. 3-chi qator. Alloh. To'xtanglar. 3-chi qatormi? Yo'q. Ay. Voy maladis. Voy maza. Haqiqiy o'zbeksiz deb abro. Yap yo. Chiqqan 52-chi joy. Qatori farqi yo'q bormi? Joy ya farqi yoshi 50. Qatori boshqatdan qilaylik. Boshqatdan qatori. Qatori balkondagilar haq olmaysizlar. Uzr. Yo, balkon faqat qator ekan. 10-chi qator. 10-chi qator. 10-chi qator qarsak chalib qo'yamiz. 10-chi qator. Balkondagilar iltimos, 10-chi qatordagilarga alami chiqib narsa otish bo'lmasin. Hammasi pachesnini. Balkondan chiqmadi, shunga jahilligi chiqadi. Nima cho'chilyapti mana? 10-chi qatordan chiqdi mana. Pas va bir pasdi. 47. Keling. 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 Kelinglar, lekin bitta narsani aytib qo'yamiz, yigitlar.
Bitta narsani aytib qo'yamiz, hozir bu yoqqa chiqishinglar, hozir joyini aniqlab olamiz. Bu yerda hozir o'yin o'tkaziladi. Qo'shiqlar aytish kerak bo'ladi. Munisa Rizayevaning qo'shiqlarini ijro qilib berish kerak bo'ladi. Ana undan keyin eng zo'r qo'shiq aytgan insonga haqiqiy priz topshiriladi. Hech qanaqa bahona o'tmaydi bu yoqqa chiqish. Qolamni yashang uchun navarangizni chiqaring desam, nima sovg'aga navarang o'zim aytaman. O'zim ham. Munisa Rizayevaning qo'shig'i nima bo'pti? Kel. Assalomu alaykum. Luciana Pavarotti ni deb beraman. Luciana Razvarotti qoralib Pavarotti bo'ladi. Keling, assalomu alaykum. Bilet tekshirib oling, dushta aka. Bo'ldi. Kel, salom. Kimni chaqiryapsiz? Buni chaqirdilar. Qudalarini chaqiryaptilar. Ha, Patpevka. Tamara bilan keling. Ha, o'zi bitta navaringiz bor. Keling. Bitta navaringiz. Keling, navaralar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xolajon, ismingizni ayting. Ismim Shohzoda. Shahzoda? Shohzoda, men qo'shiqchi Shahzoda. Xolajonim, bu konsertimizga qatan keldingiz. O'lanchi qatorda. Yo'q, bular ham bilet bergani uchun keldingiz. Mahal, mahalla qatta xonadon. Toshkent yuradi, Toshkent shahar, Yunusobod tumani. Yunusobod. 20-chi uy, Shahadjayevlar oilasi. Aynan. Isor ko'cha 20-chi uy, 3-chi xona. Mahalladan spravka ham so'ramadik. Oshxonani yonidagi xonada biz o'tiramiz. O'zingiz ozgina indan turganda indeks ham yetardi. Ha, davom etamiz. Qatorlarni qilamiz keyingi ishtirokchimiz ana. Keyingi ishtirokchimizning qatorlari. Bosh navaraliga chiqsa. Sakkizinchi qator. Sakkizinchi qator. Bitta qarsak bo'lsa sakkizinchi qatorda. Sakkizinchi qator bo'lsa birinchi qatorda ekan qarsak. Joyi aniqlaymiz, diqqatli bo'lamiz. 43-chi joy. 43-chi joy. 8-chi qator, 43-chi joy. Bormi? Biletingiz bormi chiqilib? 8:43 keling. Ha, bor. Chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Qarsaklar bo'lsa, qarsaklar. Tezroq chalinglar, sekin chiqishyapti. Mana yo'lda turing, men so'rayman sizdan. Assalomu alaykum, so'rayman. Assalomu alaykum. Ismingiz? Feruza. Telefon. Hatto kimsiz demoqchi? Bijo. Qolganlar hammasi ko'chadan kelgan, qara. Chiroyli javob berdi. Uy qatta. Chimonzor. Aynan ketdi. Bu qolganlar so'rayman dushtaga. Shunday, kelsin, yuzlab ko'rib turing. Davom etamiz. Qatar muzikantlar ham 34-chi qatar. 34-chi qatar. Qarsa 34-chi qatar deydi. 34-chi qatar. Naq qo'yinglar, naq qo'yinglar. Endi joy yarim olamiz. Ana. 29-chi joy. Mana shu yerda bo'ladi 29-chi joy. 34-chi qator 24-chi joy egasi bo'lmoq. 29. 29 ekan. 29. 29-chi. Ha, 34-chi qator 24-chi joyda kelayib o'tibdilar deyman. 29-ni 24 deb aytsangiz qarang. Ana. Ana. Siz egasi tekshi yotdilar. Barselona. Kele. Sadadan oldiga o'tirasiz. Kele, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qatnash, qatnashchilar. Akmal, qayerda turasiz? Andijondan mehmon bo'lib keldim. Gap yo'q, qarsangiz bo'lsin, Andijondan. Ana endi kele, yaxshi turvan. Shohzodaxon onajonimdan iltimos qilamiz. Munisa Rizayevaning qaysi qo'shiqlarini navaringiz ijro qilib beradilar? Voy, voy. Agar sovg'a kerak bo'lsa, ijro qilishingiz kerak.
اگر یوم بسه بسه باش که اشتراک چند تنیز بود جانیز فقط چه قیم جایلر ده جانیز قلعه دیگر جایلر دیگر یاردم بیرده سنسز سنسز سیزگه البته موسیقه چلارمز یاردم سازن درم سازن اقا ها Kuzki tovade, bilmaydi, sensiz. Top din. Şiir okuyun. Muzika. Notur. Sile bulege çöğe sile. Vaşşi notur çel o sile. Bule zor eti Eti, baş katta eti. Katta urgen gelsile ozu. Eti isinim. Korlar yoğadı, ayırmaydı. Kuzki tovade, bilmaydi. Sensiz, sezmeymen. İzgin soğuk yüreğimde, mana kalmadı hayatımda. Yo yo yo! Sen yaşamayma, sevgi bu çeker değilsen. Yeah, come on baby, yeah! Haylardan izle, benim buna kaytamam. Yeah, yeah, woo! Shake it up, yeah, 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 yeah! Sevgi bu çeker değilsen, beni aytamam. رحمت حقیقی کور بولده لیکن نبت دیگه اشتراف شمس چلانزاردن که گلد درشه دیگه فیروزه خان فیروزه خان سیز بزیگه هاست حیث خوش اولاد نجایت گرست مونیسه خان سین سیز دیمه فقط اولاد دروب سیز مانیتور که خراب عدش پیت شود یاردم چی سوز لده مانیتور ده خاله گنیزی کنیز شویه ریپ قلویت کشت خیران من دیگر قاشقه؟ ها؟ ها خیران من دوست دیگر درشید دیگر نیگر رو پاپ کنن دلو باری؟ آنه یوگه که جسی گرزو سیز اشوله دیم دلو گیز کنن خیز قاشق؟ سین سیزده من؟ یه نه هم عبیه مالا قرمی سیزده من؟ اوزنه ریتم منو چلشتم من؟ اوزنه ریتم منو باش خد سنگه استاب است یه نماتر بورو چلیله ایلتماس اوه خسیز باش نیست سیگه خراب شوارشه باله اونگه یخشل آمد الان من بارو چلا قل بله دیگاری در چلیله سوکه خرشه دیگه هم داخلی لیگ بله باش نسلنه بله چوش پیتشه ها از باش نه آتا خسیز موزیکان باش نوریمز بیان داوی ترس چلا قل کنسل سوزنو بلمیز مه؟ یا سیز کاروکی نمس سوزنو بیرش کری کن بلمیز سوزنو بلمیز کم دار قرائی ترش کریم دار اوچه ماشا شنه ایتین شنه شنه ایتین قینه دیس یک اشه خورل یه نیاقه داز پاگه اشکه کار یا مردیگن دی Sensiz,
Yaxsiz bo'lishi mumkin emas. Keling. Tayyorlab olishlar uchun vaqt kerak bo'ldi, de. Munisa Rizayevani haqiqiy qo'shiqlarini kuylab beradigan, ular uchun juda mos bo'lgan yigit. Monitor xodimlarimizga ham rahmat yordamlari uchun. Andijon endi san'atni o'chog'ida barbod. Endi hozir bizga bitta chiroyli qo'shiq bermasangiz bo'lmaydi. Munisa Rizayevani haqiqiy muxlisimisiz? O'tib ketayotgan qirg'in qarsa. Qaysi qo'shiqlarni sevasiz? Hammasi yaxshi. Qaysilarini ijro etib berasiz? İcra et bir anı ben de. Oy? Ya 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 ya. İcra et iş gereği. İçinden hırs koyun ne kadar ne? Belki hoşum. Ya ya. Ya icra etmesiniz, siz buna hayırlaşmamız gibi doğru kere. Hiç kanaka soğukasız ki itesiz. Karın, karın. Ha? Yok ya. Ne ne var? Bunları geçsem böyle değil mi? Tanış bir işçi değil mi? Ahır gibi hatta soru. Yeti veririz. Hala. Et veririz. Şunu et veririz. Gel sözü. Kendi doğrusu getir o hani. Az sözü natoğlu gitti. Bugün tuşla kar yağadı leyken. Ne düştüki kuzları kılayken mi? Bir geyti ulu battılar. Ya etsiz. Ha, kül bile bir geyti ilaçlı. Sensiz. Sen sensiz roha koşu böyle. Başka. Hoppa, karda bir lokala şimdi. Karlar yağadı, ayamaydı, kuzga tomadı. Bilinmaydi. Ya ya, to'xtang. Bunaqa stilda sinimiz yetib bo'ldilar siz. Siz boshqa stilda eting. Boshqa qo'shiqni eting yoki. Boshqa qo'shiq. Qaysi qo'shiq? Qaysi qo'shiq kerak? Tekst. Alamim bor. Shuni qo'yib beringlar agar. Shuni qo'yib beringlar, bor alamim bor teksti. Oz pechat qilishvat. Gracias. Anjon Sheyvada pechat qilgan kerakmi? Ani? Anjon Sheyvada bor. Men ashna qalamim bordi. Chiroyli qo'chqolarsin. Bo'larat. Bo'larat ashna bejolat aytinglar. Ha, telefonda bor ekan. Ya menda ham bor, to'xtattiring. Telefon bor. Telefon. O'zidan o'zi gudok ketsa xafa bo'lmaysiz. Mana, tamosha. Mana alamim bor, mana. Qani? Ha. Alamlar bor. Ben telefonu okuyorum. Ha, bora gel mi? Ana, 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 boşlar. Otip git, ha. Ana. Ana, ver. Ya, bu olsun bakalım. Kana, müzikeden başlayayımız ha. Man bir bağlam, halı yok olmam. Man bir gel, dolin tuzorman. Tırmadın olam, yürekte alam. Bedavaman, bedavaman. Men qiynaydim. Azob dilimda yetmadi bayon. Insof o'zingga, tosh yuragingga. Bir bor ko'rmadim xiyonatingdan buyon. Bergan va'da nahot va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling bitta yo'lga nahot bo'lmadimi? Qarabistan deganlar buzib qolmadimi? Alamim bor, alamim bor. Ana endi haqiqiy prizimizni g'olibini, egasini oxirga yetgandan boshlab qarsaklarni so'raymiz, mustaqilamiz. Andijondan kelgan do'stimiz uchun agar yoqqan bo'lsa qarsaginglar. Feruza xonga Chilonzorskiy qarsak bo'lsin. Shahzoda xon onajonimni nevaralariga. Demak, asosiy yutuq xudo xolisa Feruza xonga Chilonzorga ketadigan bo'ldi. Bugungi mana shu o'yinimizda ikkinchi o'rinni olgan sohibimiz Shahzodaxon onajonimning nevaralari. Ha. Uchinchi o'rinni olganingiz ham mana Andijondan keldi. Naparat bo'ldi shetaga. Uchinchi o'rinni bular olishdi. Uchinchi o'rin rep yo'nalishdi. Uchinchi o'rin rep yo'nalishga beriladi. Rep, rep, uchinchi o'rin. Onajonimga. Onajon, qabul qilib olasiz. Ha,
Multivarka onajonim sizga bo'ldi. Multivarka. Bormi, qarsagina. Rahmat ishtirok uchun. Multik mana. Sizga bo'lsa mana. Oh, anjonga. Kostyumlarni dazmol qiladigan dazmol ani. Qarda, qarda qildilar do'stlar. Qarda ham dazmol qildi. Ferizaxon, endi qaraydi. Hozir agar bu boshqonimni so'k chiqaradigan bir kompaniya bo'lganda sizga so'klab berardi, to'g'rimi? Murad Buildings kompaniyasi nima qiladi? Uylar qiladi. Uylar qiladi? Ha, ana. Qaysi sizni nima kutyapti? Ana. Abizatorlar shu uyda foydalanadigan marhamat super priz. Super yutug'imizga qarshi. Joyingizga biza boring. Chilonzorgacha shu ahvol edi mana. Ketdingiz. Endi yigitlar mana sensiz qorlar yog'adi deb. Endi shu originali bari original dedi. Ha, original qo'shiqlar bari original. Hurmatli xonimlar va janoblar, mana shunday ko'taringki kayfiyatda konsert dasturimiz davom etadi. Sahnamizga esa yana bir bor aziz san'atkorimizni taklif qilamiz. Kutib olasiz. Munisa Rizayeva. Sensiz taronasi bilan. Sen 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 s
tarzda o'zingga o'xshagan muxlislarim ham bor. Rahmat kattakon, men ham sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Cho ko'zlarimga qarab turib, nega meni xafa qilding? Isofim bormi? Ortoqlarim bilan ko'cha aylagani chiqaman desa. Cho ko'zlarimga qarab turib, nega meni xafa qilding? Isofim bormi? Sochlarimni jamala qilsin, ishda kelishi kutsam. Namushi rastasiz. Necha yana bo'ldi meni xafa? Спасибо.
bilasiz. Assalomu alaykum, rahmat. Спасибо. Вытащи пальцы. Спасибо. Рахмат. Рахмат. Спасибо. Кичаков попрезар мармонда поян, чики. Вахтан зелый и рахмат. Спасибо. Ой, спасибо. Ого, Шрадаке. Это мой врач, который всегда за моим здоровьем смотрит. Шрадаке, рахмат. Савой. Чтобы у меня была температура, я болела. Спасибо. А теперь я хочу исполнить для вас иностранные песни, потому что многие просили и в Инстаграме писали мне мои подписчики о том, что «Унисапа, хачам зэгэнда, инглистеры, да, шалалет бирасыз, да, расы сурашкан, шучун, мархамас, здоровчан, кеттик». Come on! It might seem crazy, but I wanna say sunshine, she's here, you can take a bet. I'm a hot air balloon that I go to space with a name like a drunken baby all about the way. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like the best thing you wanna do. Clap along if you know what a happiness it says to you. Clap along if you feel like the best thing you wanna do. He commanded a news, taking the snare. Just fine. No offense to you, don't waste your time. Oh, here's the why. Hey, because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like the best thing you wanna do. Clap along if you know what a happiness this is to you. Clap along if you feel. Australia, Seleke, America. Dekhahi pari sapna, dil chahe khaye apna, mil jaye ghar saathiya, ek desiya. Made in India, ek dil chahe made in India. The best.
Вази, спасибо, Джон. Спасибо, дорогая моя, спасибо. See, that's the way it was. Happened so naturally, I didn't know it was love. Next thing I felt was you holding me. What was I gonna do? I feel myself go. Now we're flying through the stars. Hope this night will last forever. Yeah, oh, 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 oh. Ain't nobody loves me better. Put your arms around me, then you put your charms around me. We're staring into each other's eyes. Got this feeling, no surprise. Got this feeling more to treasure. You keep pushing me aside, but I can't break through. There's no talking to you. It's so sad that you're leaving. Takes time that you're giving. But after all I said I'm done, you're gonna be the lonely one. No. Do you believe? Рахма,
rahmat. Endi kengashlam yangi talqinda aytganmiz. Ayrilma yor. Demak, aha, oho, ketdik. Yes, sir.
yonidaman, bu yonidaman, va yana va yana. Dema, dema, yomon dema, so'zlarimni yomon dema. Men yomondan ayrilib, yuzlarimni somon dema. Dema, dema, yomon dema, so'zlarimni yomon dema. Men yomondan ayrilib, yuzlarimni somon dema. Dema, yomon dema, so'zlarim gumon dema. Men erondan ayrilib, so'zlarim gumon dema. Dema, dema, yomon dema, so'zlarim gumon dema. Men erondan ayrilib, so'zlarim gumon dema. Dema, yomon dema, so'zlarim gumon dema. Спасибо. Thank you.
sevgisiz bana yurak